Assalomu alaykum China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Sizlarga juda ham zo'r yangiliklarimiz bor. Ya'ni yangi yil 2024-yildan boshlab assortimentlarimiz yana ham ko'paydi. Bularning narxlarini bitta-bitta aytib o'tamiz. Birinchi navbatda FAV texnikalarimizdan boshlaymiz. Ya'ni FAV shtorkali varianti 7,5 metrli 2 spannelik bo'lgan texnikamiz. Bu texnikalarning narxi 43,500. Bular sotuvda tayyor. Bemalol to'lov qilib olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Undan tashqari assenizatorlarimiz bor. Assenizatorlarning narxi 45,000 dollar va FAV avtofurgonlari 7,5 metrlik, bular ham 2 spannelik, bularning narxi 42,500 dollar. Ana endi bo'lsa chakma texnikalarini tanishtirishni boshlaymiz. Chakman H3000 kabinasiga ega bo'lgan 20 kublik benzovoz, narxi 62,500. Bu benzovoz 3ta seksiyaga bo'lingan, 5 kubi, 5 kubi va 10 kubi. Undan tashqari chakma L3000 kabinasiga ega bo'lgan 603 tonnalik manipulyatorlar, narxi 60,000 dollar. Bulardan ham sotuvda tayyor, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Yana bitta FAV texnika, FAV 1 spannelik 7,5 metrlik bo'lgan 18 tonnaga mo'ljallangan avtofurgon. Buni narxi esinglarda bo'lsa, aksiya paytida 36,000 dollar edi. Olishga ulgurganlar oldi va hozir aksiya narxi tugagan. Bu texnikaning narxi 40,500 dollar. Yana bitta chakman texnikasi, chakman L3000 9 metrlik bartavoylar. Narxi 41,500 dollar. Bularni bilasiz, 18 tonnaga mo'ljallangan. Bularga ham bemalol gaz o'rnatish mumkin. Manipulyatorlarni yana bitta boshqa turi, ya'ni boya aytib o'tganimiz chakman bo'lsa, endi esa FAV manipulyatorlari ham kirib kelgan. FAV 12 tonnaga mo'ljallangan manipulyatorlarimiz, bu manipulyatorlarning narxi 71,000 dollar. Bu manipulyatorlarda FAV'da ham, chakmanda ham e'tibor bersangiz bo'ladi. XMG brendiga tegishli, ancha mustahkam, buni ishlatganlar o'zi biladi va chakmanda 603 tonna bo'lsa, FAV'da aytib o'tdik 12 tonnali, 12 tonnalini endi yana bir qiziq tarafi tepaga chiqib ham bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Tepadan ham, pastdan ham boshqarsa bo'ladi. Navbatdagi texnikamiz FAV brendiga tegishli bo'lgan avtovishkalar. FAV brendida ham, Howo brendida ham avtovishkalarimiz assortimentda bor. FAV brendiga tegishli bo'lgan avtovishkalar 21 metr, 23 metr, 28 metrliklari bor. FAV brendiga tegishli bo'lgan avtovishkalar e'tibor bersangiz bo'ladi. Double kabinali, ya'ni 2 kabinali bo'ladi. Ishchilarni olib yurishga ham mo'ljallangan. FAV brendiga tegishli bo'lgan avtovishkalarning narxi 21 metrligi 54,000 dollar, 23 metrligi 56,000 dollar, 28 metrligi esa 61,000 dollar. Bulardan ham nalichida bor, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Vodovozlar ham yetib kelgan. Vodovozlar 5 kubadan 25 kubagacha 5, 10, 15, 25 kubalik vodovozlar ham sotuvda mavjud. Ya'ni 5 kubalik va 10 kubalik vodovozlar Howo brendiga tegishli, 15-20 kubalik vodovozlar esa Chakman brendiga tegishli. 5 kubalik vodovozlarning narxi 32,500, 10 kubalik 42,500, 15 kubalik 44,500 va 20 kubalik vodovozlar esa 50,000 dollar. Chakman brendiga tegishli bo'lgan 10 kubalik mikserimiz, bundan esinglarda bo'lsa, oldingi obzorlarda aytib o'tgandik, bir dona qolgan edi, narxi 71,000 edi. Bu hozir sotildi. Ulgurgan odam olishga ulgurdi. Bundan hozir sotuvda yo'q, lekin buyurtma qilsangiz, buyurtma asosida ham bemalol olib kelib beramiz. Yana bir ajoyib yangilik, tentovka pritsep so'raganlar uchun 96 kubalik tentovka pritsep. Tepa shtorka bo'lib ochiladi, yon tomonlari ham ochiladi. Buni narxi 32,500. Bu tentovkalar ham sotuvda tayyor. Bemalol pastda turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi.